shuningdek mazhablarga ergashsak din bilan davlat o'rtasida tushunmovchilik yoki ziddiyatga sabab bo'lgan ishlarga ham barham bergan bo'lamiz davlat vakillari ham o'zimizning musulmonlar ularning orasida ham namoz o'qiydiganlar ko'p lekin ba'zan dinga qarshi tashviqot olib borishi mumkin nima uchun chunki ular dinning asliga qarshi emas balki dinning noto'g'ri talqin qilingan ko'rinishiga qarshi chiqadi chunki ular din noto'g'ri talqin qilinsa jamiyatga va davlatga xatar borligini ko'rishadi shuning uchun ham biz dinni to'g'ri va chiroyli talqin qilishimiz uni tahqiq qilingan ilmlarga asoslangan holda taqdim qilishimiz kerak ana shunda davlat ham har bir oila ham bu masalada xotirjam bo'ladi iqtisodiyotda ham barqarorlik bo'ladi shuning uchun mazhablarga ergashish bizni dinni o'yinchoq qilishdan ham davlat bilan xusumatlashishdan ham saqlaydi demak birinchi ko'rinish davlat bilan din o'rtasida husumatning bartaraf etilishi mazhablarga ergashiladigan jamiyatda hech qanday adovat bo'lmaydi chunki hamma birdek ergashadigan amal qiladigan dastur bo'ladi ikkinchi ko'rinish shuki dindan ozgina xabardor bo'lib olib soqol qo'ygan salla o'ragan har qanday odamning o'zicha fatvo aytishidan qaytaramiz Avam xalqni ham o'zining qarashiga binoan o'zining nafsiga yoqadigan fatvolar chiqarib olishidan qaytaramiz demak mazhablarga ergashish bizni o'zaro xusumatdan, dinga yengil qarashdan xalos qiladi chunki barcha birdek amal qiladigan hamma ergashadigan dasturga nizomga ega bo'lamiz kim bu nizomga xilof qiladigan bo'lsa unga jazo tayin qilinadi tarixda bunga ko'p guvoh bo'lganmiz ilgari kim bo'lishidan qat'iy nazar dinga va fiqhiy hukmlardan iborat davlat nizomiga xilof qilgan odam hammaning oldida jinoyatiga yarasha jazosini olgan darra urilgan yoki hatto eng keskin choralar ham ko'rilgan bugungi kunda biz duch kelayotgan muammolarni bartaraf etishda yechim bo'ladigan yo'l mana shudir